eritmalar yigirma beshinchi test o'zbekcha to'plamda yigirma oltinchi test rucha to'plamga to'g'ri keladi bir yuz sakson gramm natriy gidroksid eritmasining demak massa ulushi bu w bilan belgilanadi nol ikki yoki yigirma foiz foizda massa ulushi nol ikki bo'ladi maylar konsentratsiyasi olti mol taqsim litr bo'lsa eritmaning hajmini hisoblang demak bir yuz sakson grammni bir yuz sakson grammni nol butun ikkiga ko'paytirsam massa ulushiga demak natriy gidroksidni massasi kelib chiqadi ichidagi bu yerdan o'ttiz olti gramm natriy gidroksid kelib chiqadi bu natriy oash endi bir yuz saksondan ayiraman o'ttiz oltini bu yerda bir yuz qirq to'rt gramm kelib chiqadi bu suv su. eritmada 144 yuz qirq suv bor 36 olti gramm natriy gidroksid bor degan endi eritmaning maylar konsentratsiyasi 6 mol taqsim litr ekan ya'ni 36 olti gramm natriy gidroksidi molini hisoblashimiz kerak 36 olti gramm natriy gidroksid bor 40 ga bo'ladigan bo'lsam 0.9 mol chiqadi 0.9 mol moddani eritmani litrga bo'lsam noma'lum hozir bizga berilmagan bu yerdan chiqish kerak 6 mol taqsim litr demak 0.9 to'qqizni nechga bo'lsam 6 chiqadi demak 0.15 ga bo'lishim kerak x barobar nol degani endi 0.15 degani 150 ml ellik degani eritma hajmini aniqlang deb so'rayapti bizga bu 150 ml ellik degani ya'ni b variant